Aziz do'stlar, bu xondan shaxsan shoir Xayriddinjon Qosimovni o'z farmoyishiga Ahmad Barikko sesiga eshiting. Sog' bo'ling do'stlar. Sevar eding meni joningdan, men ham ketolmasdim yoningdan. Alday berib charchading meni, oy bora bora bizdan boringdan. Otdim dastarxoningni, boshlama dostoningni, senga 5 daqiqa vaqt, ko'tar chamadoningni. Otdim dastarxoningni, boshlama dostoningni, senga 5 daqiqa vaqt, ko'tar chamadoningni. Aziz do'stlar, Ahmad Faridko'yni yangi oshiqona xonadonlarini Xayriddinjon Qosimov taqdim qiladi sizlarga. Unutmang do'stlar. Qachongacha mehr mendan tosh sendan, qachongacha og'riydi bu bosh sendan. Men so'zimga javob beraman ishon, o'z holimga qo'ysang bitta xosh mendan. Aykani so'z yo'q, ko'rgani ko'z yo'q, asabimni yeding ey, voy senga yuz yo'q. Otdim dastarxoningni, boshlama dostoningni, senga 5 daqiqa vaqt, ko'tar chamadoningni. Otdim dastarxoningni, boshlama dostoningni, senga 5 daqiqa vaqt, ko'tar chamadoningni. Buxondan shaxsan shoir Xayriddinjon Qosimovni o'z farmoyishiga Ahmad Faridko'yni sesiga eshiting. Sog' bo'ling do'stlar. Chiroyligi davrimni bergandim, ko'zlaringga sochim tarab yurgandim. Gulmidimu hurmidimu bilmadim, seni qaysi dedim bilan sevgandim. Aykani so'z yo'q, ko'rgani ko'z yo'q, asabimni yeding oy, voy senga yuz yo'q. Otdim dastarxoningni, boshlama dostoningni, senga 5 daqiqa vaqt, ko'tar chamadoningni. Otdim dastarxoningni, boshlama dostoningni, senga 5 daqiqa vaqt, ko'tar chamadoningni. Aziz muhtaram do'stlar, agar sizlar xohlaysizlar Ahmad Faridko'yga mana shunday oshiqona yangi jidoyi xonadonlarni farmoyish bersanglar, shoir Xayriddinjon Qosimovdan iltimos.